salon filtriga e'tibor beringlar. Ayanchli holatda. Конечно, кейн кондиционер яхши ишламайди. Xullas, do'stlar, juda ham hozir issiq kunlarda кондиционер muammo bo'yapti. Zapravka, remont, dalivka кондиционерini bizga bemalol по гарантии qilib beramiz. Bizga farqi yo'q. Fizlitsa, yur, korporativ, любой turdagi перечисленияga ham ishlaymiz. Dalivka qilinmoqda. Gentralarga mana o'zi gost standart yozib qo'ygan 600 grammgacha dalivka qilinadi, plus-minus bilan 20-30 gramm yana ko'proq qo'shilishi mumkin. Lekin кондиционер juda ham muzlatib tashlaydi. Hammasi по гарантии qilib beramiz va ikkinchi ventilyatorni ham ustanovka qilib berganmiz mana bu yerda. Gentralarda bizda faqat bitta ventilyator bo'ladi, bizda dополнительный ham qo'yib berganmiz. Кондиционер ishlaganda dополнительный ventilyator qo'shiladi, sirkulyatsiya yaxshiroq bo'ladi va salon ichi muzdagina turadi. Hozirgi shunaqa uslugalarimiz popularni bo'lib ketadi, chunki bilasizlar, issiq 40-45 keyingi haftagacha 50 градусгача ko'rsatyapti. Кондиционер вообще muzlatib tashlayapti. Salon filtrini ham almashtirib, bu obязательно kerak. Juda ham zo'r bo'ldi. Bunaqa yoz, bunaqa qahshatqich issiqda faqat bizga кондиционер yordam beradi. По гарантии qilib beramiz, do'stlar. Telefon номер yozib qo'yaman. Telefon qilasizlar, yur, korporativniy karta, перечисление, hammasiga ishlaymiz.